bitta sikasan qorga, Yani bitta tiqasan izini ko'rsatasan, har qanday ekan rasmi. Davay. Men batilga qaytdim, Karol. Aroma. Karol qaytdi, bunaqa shartlar faqat menda bo'ladi, davay. 30 Bizda. marta aytishga. Qirolim, qaytdizmi? Qirolim. Up haromi. Ha, qo'tog'im o'pamanmi? O'pish. Qirolim, qaytdizmi degansan? Qurolim qaytdizmi deb o'pasan qo'limni dedim harom. E og'ziga bu gandon. Aroma. Shuni o'tiraman, shuni olaman. Ko'tingni ochib o'tirasanmi? Ha, qorga o'tiramanda. Va undan ko'ra bir uyni tushirib bitta qo'tog'ni emblemasini yurmagan joyga bir tiqib ol. Hiç kim yürümegen joyga kır. Rasmini kurslasa. Hiç kim yürümegen joyga kır. Davay. İzini kurslat bari. Kanı kanı. Shuncha ginami? Aromi qorda kichkina bo'lib qoladi. Ya? Shuncha ginami? Shuncha ginami? Ya? Ha, kichkina. 10 santimetrmi? 5 santimetr. Ya, onalarni siska. Kimga? Dandon 40 santimetr deb yuribman. Qo'rqoq, jim o'tir. Erkakni sirini sotmaydi-ku, ko'rdingmi sen?